bu gorod pat podoshvay nazarimda qolib qolgan. Так, чек, раз, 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 хамаге салом, бүтүнгө салом. Так, бүгүн Сайдхон Сайдмахмудов бар болду. Сеги трек качан чыкты энди? Инсайткидан кегин, инсайтке şu 2 күн 3 күндө чыкты узагы. Ким буна болмаган болсо, буна болуп алыйлар. Якында нархын көтөрөбүз. Клавиатура шунака телефон бўларди, визуард кўрмаган эканман унака телефонни. Биламан, шу клавиатураны номи QWERTY бўлиши мумкин. Ака битиряпмиз, табриклаб олинг, ие, табриклайман, табрик. Ўқиши битиряпсизми шунда? Ёки нимани? Салом, дўст, келинг. Qo'shiqning nomi nima bro? Antielita. Bu fig'ni. O'zimiz bilan duet qachon chiqadi? Yaqinda chiqadi. Meni bugun yaxshi kunim, tabriklab qo'ying meni, brat, tabriklayman. Qanaqa yaxshi kuningiz? Ustam aka, Valorant turnir nima bo'ldi? Lavri bilan 5-chini topamadik. 5-chi inson yo'qlik qildi. 5-chi inson bor edi, topinglar-chi kim edi? O'tkirdi. 2 kun qolganda van otdan qatnashamayman dedi. Ikkita. Ibi hay, keling tuzumi. Oxirida konsert berasizlar xudo xolasa. Direktor qolib ketmadigan qilish qaryapsiz menda anchadan beri chiqmay qo'ygandi insaytda. Da-da-da chiqmay qolgan edi. U yoqqa ham ko'p proyektlar tashlanadi. To'planib ketdi. Brat uzrepte battle bo'lyapti, shuni ko'raylik. Qanaqa battle? Pitcherdan salom ad dushi, ad dushi. Namangandan salom, afsonlar vodiysiga kelasizmi, gullar bayrami? Nechinchida gullar bayrami? Tipa rep udar chiqibdi, boru yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. O'sha tipa rep opisaniyasiga major Instagram akkauntini yozib qo'ydim, kerak podpiska bo'lib qo'yasizlar. Love story 10 kunlarda chiqadi, 10 kunga bormaslikka harakat qilamiz. 10 kunga bormaydi, xudo xolasa. Pul muhimda mayli o'qimang, birinchi batta pul zatari. Mantiqqa asoslangan holda chatga yozinglar, maylimi? Ishsizlar chiqadimi, chiqadi xudo xolasa. Chiqishi uchun yozilgan proyektlar. Rekni davomini yozamiz. Qaranglar, tekstini yozishimiz mumkin. Minusini nima dedi, eksport qilib qo'ymagan edim. Yaqinda, yaqinda emas, kecha qo'limga tushdi. Apple Studio'ning yangi versiyasi chiqqan ekan. Shuni o'rnatdim, bilmayman, noto'g'ri o'rnatdim yoki nimadir bo'ldi yoki o'sha programma o'zi qanaqadir singanmi, ishlamay qoldi. Eski Apple ham ishlamay qoldi, yangisini o'zini ham ochmadi. Shunga ertaga to'g'irlayman endi. Bugun charchadim. Ata tekstda variantlar bo'ladigan bo'lsa tashlayveringlar. Uzrepda 3-chi mavsum battle bo'ldi, hozir ko'ramiz. Oksimiron premyera menga uncha yoqmadi u trek. 10 yil bo'ldi minorni eshitaman, omad jamoaga. Rahmat, rahmat. 20 yil bo'lganda ham shunaqa yozib turinglar. Yo'qolib ketmasdan. Savol, agar kecha ertaga bo'lganda bugun yakshanba bo'lardi. Bugun qaysi kun? Bak to'xtang. Kecha ertaga bo'lganda kecha to'xtang. Kecha ertaga bo'lganda bugun yakshanba bo'lardi. Shunda
hayoti praktika. Shimoda Arktika doimimizda artipa oltoyga umidini quyoshda. Yo, men charchadim, oddiy savol bo'lsa javob topolmayapman yoki qanaqadir qiyinroq savol bu. Kecha ertaga bo'lganda bilet bugun yakshanba bo'lar ekan. Bugun qaysi kun? Dushanba mı? Bugün bo'lardi. Bugun. Yo, seshanba mı? Ajoyib savol, ajoyib savol. Molodets, o'ylantirdi, tak to'xtang. Miyaga yopishib qoldi. Kecha, suka, kecha, ertaga bo'lganda. Kechagi kun ertaga bo'lganda. Bugun yakshanba bo'lardi. Ertaga значит dushanba bo'lish kerak edi. Qatta oldingiz bu savolni. Uch ko'prik qachon kelasizlar? Keyingi zapiska boramiz, xudo xolasa. Так, adrenalin tuzumi ishlar joyida. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchashlar yo'qmi? Bor. Adrenalin bor, charchashlar. Nu bor. Nu aldab nima qilaman? Bor. NFC haqida ko'rvoraylik. Limiti 11 minut, GPS va koordinatlar mavzusidek ko'pmas. NFC tipi anaqami, le telefondan tit qilib to'laydigan bo'ldi, silkani olib qo'yaylik, sal turib ko'ramiz. Esdan chiqmasin. Nozi boshida yo'q, uje savol g'alatisidan kelishni boshladi, boshida yo'q, miyani sindirmaylik. Kecha ertaga bo'lganda bugun yakshanba bo'ladi. Bugun seshanba, shunda. Kim yozdi savolni? Javobini yozib yuboring. Allegro Live Dream seshanba bo'ladi deb javob beryapti. Tipa rap zo'r chiqibdi, maza qildim. E, addushi, addushi, like bosish esdan chiqmadimi? Aytgancha yoki ertaga, no, shu kunlarda Rizanovaga qo'yiladi tipa rap. Kirib, kommentini banglatish esdan chiqmasin. Ishondim sizlarga. Kommentini yorib beringlar. Juma bo'ladi, brat. Ya? Adashmadingizmi? Miya qotib qoldi-ku, da-da-da, nimasini aytasiz? Charchamagan bo'lganimda ham topardim menimcha. Nima NFC, nima NFC qanday ishlaydi, siz bilasiz. Так. Adushi, Adushi adrenalin. Так, Bilol, assalomu alaykum, brat. Меня добавили в чёрный список в инсайде. Я вам писал по этому поводу. Ответьте, пожалуйста, можете ли добавить меня обратно? Я написал подробно в телеге. Пожалуйста, ответьте. За что тебя добавили в чёрный список? Какой никнейм у тебя это в Телеграме? Такой же, Белол? Баходор, идёт киомат, севги трек, качон чкада премьера. Инсайд-то трека данкиен. Я не шу... Ну где-то 5 кюн ланах сапанали. Плюс-минус. Итак, топ-тиз, брат, джаваб сейшамба... Biz jismoniy tomondan charchaganmiz, ruhiy tomondan emas. Auf. Assalomu alaykum, meni Romat ijodga, biz doim siz bilan, eski muxlisingizdan Samandar. Amroqulov masmi, voy, Samandar, Samandar nikini, nikinimish. Nu ismini o'qib, hayotiy praktika. Ashulay ismiga tushdi, shuni eshitib o'rayinglimi, nima deysizlar? Oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa, amanchi xonamdaman, rib yozaman tipa, va shu payt budilligim xayolni buzar tipa. A nima deysizlar? Samandar Hamroqulov deb ashulasi esimga tushdi. Api tushmasmikin? Chumolilarga shakar berdingizmi, bro? U shakarni hali tugatishgani yo'q. Ozgina qolgan edi ekan. Da konca yila dedim, keyin olasizlar keyingi porsiyani. Murat uzumi? Так, Diyorbek Qirol, Rustam aka tuzumisiz? Tipa repga gap yo, zo'r chiqibdi, ijoddan to'xtamang, doim omad yor bo'lsin. Addushi, addushi, Diyorbek Qirol. Nik.
Yer şarına kimas katta aldıysa bunu kanikla. Tipa rap 3 günde 81k danu nafik aldami. Az tekşirgene kiraman lekin yapizi. Salam halk. Masa bilan ham fit bilmadim. Qora tuynuklar haqida bo'lsin, keyingi sukunat nima deydi? Qora tuynuklarga jon uchali ishonavermayman to'g'risi. Bilmadim. Endi u yo'q narsa deb nima qilmoqchi emasman, no prosta nimagadir ishonavermayman. Tak, nima bo'lsa bo'ldi, avtorski ursa urar. Eshitamiz. Samandarni. Stili zo'r chiqqan boshlasini. Minor brat, major brat endi ijoddan to'xtamaydimi endi? Yo'q, xudo xolasa to'xtamaydi. Yaqinda klip olamiz majorga. Shunaqa fikr bor menda. Aytingmi qanaqa mavzuda? Aytingmi? Ha? Aytingmi? Battle 3-chi mavsum deyatdik-ku, shuni ko'ramiz. Bratan Braziliyadan salom va savol. Birinchi telefonni o'ylab topgan inson kimga telefon qilgan? Jiguli legenda. Bilmadim Jiguli legendami yoki boshqa narsami, lekin men telefon qilgan bo'lishi mumkin. Hozir hola siz internetdan ko'rib beraman. Первый звонок в мире по телефону. Так, первый телефонный звонок был сделан 10 марта 1876 года Александром Грэхэмом Беллом. Белл продемонстрировал свою способность разговаривать с электричеством, передав вызов своему помощнику Томасу Уатсону. Томас Уатсон, деген инсонге бөген екен шекер. Первым переданным словами были: «Мистер Уатсон, подойдите сюда!» Бүгін болдик дар-бадар, хар қадамымыз хатар. Агер біз бош көтарсак, марды чықмас бір нафар. Бахор йоңғыры йоғып, яна күзіні еслатар. Хақиқатны ақтарып, бүгін болдик дар-бадар. O'sha qushman oxiri stilida qo'shiq chiqaring bo'lmasa, o'sha stil ham zo'r edi. Bo'ldi, muammo emas. 10 qop oltin tanga bor. Bitta qopi soxta. Haqiqiysi 2 gram, soxtasi 1 gram. Bitta tortishda soxtasini toping. Nima bilan? 10 qop oltin. Yo, bir qop demoqchimidingiz? Xo'p, 10 qop deb yoz. 10 qop oltin tanga bor. Bitta qopi soxta. Haqiqiysi 2 gram. Savolingizni chiroyli formulirovka qiling. Qarang, aytyapsizki, 10 qop oltin bor. Bitta qopi soxta. Haqiqiysi 2 gram deyapsiz. Soxtasi 1 gram. Bitta tortishda soxtasi. Savolingizni noto'g'ri yozgansiz. Так, Diyorbek Kral, Rustam aka, Nik yer sharida bitta tipa rep 81k bo'pti. 1 million bo'lsin iloyim. Adishi Diyorbek 10 mingta prosmotr o'zingizdan da, lekin bo'laveradimi? 10 ming marta eshitishingiz kerak. Sizda Bitcoin bo'lganida nimaga ishlatgan bo'lardingiz? Bilmadim, o'ylab ko'rmaganman. Bir efirda 2 marta meni yozganimni o'qidingiz. Qo'yil 3-sini ham o'qib yubordingiz, kitmadim. Так, battle dega biz. Так, biz battleda hakam emasmiz, так shu baho bermaymiz. Tushunarli. Yoqqanicha eshitamiz, короче, ozod biz. Endi ozodman degandek. Ya, o'zlari yo. Так, 3-chi qism dedingiz-a? Ну-ка. Uzrep yangiliklarida Uzrep Battle 3-chi qism. Так, biz Yandex brauzerimiz qani? Eng zo'r brauzer. Kim ishlatmasa shu Yandex brauzerni nima qilaman, maslahat beraman? Afsuslanmaysiz. Zlom qilish oson emas.
parollaringiz o'zi teri beradi. Ne to'sh tu tergan parolingizni eslab qoladi. Unaqa emas. Parol yozishingiz kerak bo'ladiki, ya'ni parol o'ylab topishingiz kerak bo'ladi. Shunaqa parol ham o'ylab topib bera oladi sizga. Fikr haqida fikringiz qanaqa? Fikr haqida? Fikr g'alati narsa. Fikr to'g'ridan to'g'ri ongga bog'liq. Faqat ongga. Ong. Boshqa hech nimaga bog'liq emas bu fikr. Bu bilmayman, bu nomaterial qanaqadir bir hayotda jihati, insoniylik jihati. Fikrni hech qachon boshini oxirini topib bo'lmaydi, fikrni ushlab bo'lmaydi, fikrni to'xtatib bo'lmaydi. Fikr bu juda bir g'alati narsa. Fikr nimaligini tushungan odam o'zligini angla oladi. Uni tushunish oson emas. Qarang, paradoks. Ham oson, ham oson emas. Ya'ni yo'lini bilsangiz oson. A noldan tushunaman desiz, вообще iloji yo'q narsa. Ya'ni fikr nimaligini so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi, chunki so'z bu mantiqqa asoslangan holda tuziladi. A fikr mantiqdan tashqari. Formulaga RVga keling. Hozir sizni eslab yomonlab turdik. Har eshitganda promotor yig'iladi, albatta yig'iladi, albatta. Shuning uchun paftor-paftor eshiting. Agar haqorat bu desangiz ham. A? Eng qimmatbaho metal nima? Platinami nima? Haqorat emas bu desangiz ham, ikkala tanlovingizda ham o'zining oqibatlari bor. Arranger fanatlari bo'lishi mumkin. El, bu xalq, el og'ziga el tutib bo'lmaydi degan ular xolaganini gapiradi. Ну, конечно. degan gaplar yoki shunga o'xshagan atalab jig'iz gaplar. O'zim gapirgan ham bu gaplar eshitganman. Bo'lganingda nima qilarding? Haqorat emas ekan va ну, dalshi уже дураку ясно болла. 1-0. Ballar bo'yicha vektor yutdi. Ну-ка. Keldi g'alaba bu zonaga hamma xabola o'sha battle turibdi qarshingda yana bir drama qonli to'qnashuv battle yasima chetga ortirma drama sanga maydon bu battle nazoratim ostida turibdi hamma ichingda shayton battle keldi g'alaba bu zonaga hamma xabola uzra battle turibdi qarshingda yana bir drama qonli to'qnashuv battle yasima chetga ortirma drama sanga hammasini ushbu safarda nazar topilsa pastdan sanam o'tasanmi ushbu xatardan sanam kech borma chestdan yozmoqchi edim mana bu battle-ga pastdan lekimgadir yo'q qasdim sado eshitilmayapti bu safar kim bor chiqdinglar vestdan berilamaga vitse chempionni ko'rsin quchog'im taftim yo'lin orqasidan olti nima demoqchi bo'ldi boshida mani qo'yib odam yuragi ketin ortib battle-ga rollaman bor winner lekbaro tanimas aftan boshlandi yana Kaliforniya dunyoda 4 gram bor xolos to'xtang так самый Дагана. Дорогой металл в мире. Калифорнии, то потом. Калифорний минерики металл в мире. Его цена составляет 1 грамм, составляет 10 миллион. Дан игрмает миллион гечада махчия. Калифорния 252 дает мощнейшее альфа-излучение, что позволяет использовать его в лучевой терапии для создания приборов неразрушающего контроля. Qoyil. To'g'ri, to'g'ri. Gapingiz to'g'ri ekan. Bitta battle kim berar bunga tartib berilamaga vitse chempionni ko'rsin quchog'im taftim yo'lin orqasidan olti odam yuradi ketin ortib battle-ga rollaman bor winner lekbaro tanimas aftim boshlandi yana bitta battle kim berar bunga tartib endi yaxshimi ovoz? Video tayyorlashdagi kamchiliklar uchun uzr. Ovaj. Uzr beto. Yangicha styledagi baho berib yuborasizmi kanaldagi? Aha. Hozirgacha nechta trek chiqardingiz jami? Sanaganim yo'q.
Senlege kursdum karanıma bagon azını Man keldim trek vermaslikke bagon azla Bari uykona kızla Mana da kudut sana yoki oturar Haterligin kalıp kulğun azda Çıgıp gitar miyengi Tekstilik tarar miyengi Sokşumuzu tarbiyengi Fanat da teysar mi no Kanca başarası yok kusuman bu loholu Tekstilik tarar miyengi Sokşumuzu tarbiyengi Fanat da teysar mi no Kanca başarası yok kusuman bu loholu Şartona Style Diamond Madonna yok doğrumuz Teknikam lekin maturmaz Fakat gaz oldun ge bilmiydi maturna Mek urna mek menge karab yana taşsiyon Uzunge taşap koyman kin kıma şantajini Takitleme Uzre binge kemine diamond Mani çitkelerim kuçur gencinin yok kar hayron bu bayron Üç ondana vak ona da hayron Kararon çüşbigiye mende abet hayo Travis Scott la AliExpress variant Teksini işitip na oyi hayratta Batılı bet hayo Travis Scott la AliExpress Travis Scott la kim ekin? Koreli çöğe Travis Scott la Travis Scott'la'nı AliExpress varyantı da yaptı. Travis Scott MP3 aşırıla çekili. Travis Scott'da Şunarlı Dalış ketti. AliExpress variant Teksini işitip na oyi hayratta Batılı çale emsilerden pariyatke Zorla taşısan buladı torke ma şariyatke Pontum rapper koştur noğa emsi çala Diz bilan batılı ajra Thomas vahku yecela Kızık masan bilan bes soğuk verüsü çala Kanaka mokşi haydima Lex Okey biz ana rapimizin nima buldu Okey okuyun boya cevap verdim bu savolga FL Studio'nun yangi raw versiyasını ornatudum Büzülüp kaldı nima gedir Eski versiyonu hem yangi versiyonu hem açma yaptı Onu erta gete uğurlayım ha Sofar kara yok vermeyemem fora Big track kıgın yana kılaman Xor zor mol zor yarataman kara Mena non stop zapis üçün bol zor Non sot araba top Ola bir top Bu round songi batuk Zarba tasırı da joyu beton Bet ho insan fakat odamaz Kopage kamino hokage Joyin gurta garam page Kamineden 5 round yok ki Ace varadan çıyorsan Gert araca bu Hokage joyin Bet ho insan fakat odamaz Kopage kamino hokage Joyin gurta O tip haliki kino degi Beethoven zandı mokçu it bu arada ki Uyun gurta garam page Kamineden 5 round yok ki Sıfırıdan çıyorsan gerd araca bu su avcı key Sukey muravi karşı kat teslege keslegin Tom Rini çempiyonle beriş miysan Battle MC mende işin mistek Kanaka MC agar battle get topşırsa distek Hale geç o sus golü bürü sanı kusteng de uzda oldu ya sırleken kızar adı mistek Zamiçan yan vermemiz ve Nu işte makamimiz Dalış ketti. Komentlarını okuyun. Videonun komentlarını mı? Yo chatta demoqchi mı deysiz? Birinci bola yaxshi normnu ikki. Ay. Noqa smayliklar qo'ymaylar ya. Mayli bir kundan senda ham hammasi yaxshi bo'l. Saturn'daki en arzon yerdagi en qimmatli tosh turi olmos mu? Harakat qilsam bo'ladi, xaloma desenga ko'ladi. Seni yutaman dema, senga yutish yarashmaydi. Betazonna senga emas, senga sharoit yaxshidir. Seni darajon Osmonda X Max 15 Pro sa, atrof to'la aqlli, sen bitta bitta chimosa. Zirtagi bitta forsa, sen afshaqi xop katta zo'rsan. Sen de boylar ichida zo'rsan, hammada talada sen bunga zo'rsan. Bola jolla qollidi bitilmaydi berma ularga. Nonini zor qatchaynidi rap oqib nima bor ekan undan ko'ra topini deb bor molingni bog'ini tikkin o'yna bu bola butun sonda chos keltiri gapini qallasi o'yna sen yonasan xuddiki Notre Dame turta odam lekin bu odamlardan yordam kelmaydi yalinasan yordam so'rab hattoki vordan chiqmaydi boshim aka men vatan haqida she'r yozib qo'ydim ko'r tashin hamma bilan birga ko'ramiz Ustam aka insight adminga javob bermayapti ya Cevap beradi yozuvring. Nu ham ish bilan bo'lishi mumkin-da chunki kim bekorchi emas bu hayotda, to'g'rimi? Pazordan kelyapti bizav qaragordan sen nima sen nosini chalqalaman endi yordam bera olmaydi hech kimga bordim. Nosim aka treklaring hammasi mo'sir trekingdagi gaplar nech Ustam aka siz Ustiran arranger flow track chiqaringlar va shu udar chiqadi nima demadingiz-da? Ken künü mü ken oyla gendim şunlar saha kıda Yakşı çıkadı da böyle mi? Konkretne fakat flow için doğru mu? Fast flow demek istiyorsunuz. De.
Sevgi haqida shuliz major bilan yo yo solo solo. Minusda nima bo'lyapti? Osmonlardan uchkir salpasroq. Okay. Okay, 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 okay. No, okay. Tracklarini mazasi kamroq. Okay. Undan ko'ra sherak kamroq. Okay. Osmonlardan uchkir salpasroq. Okay, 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 bro. Okay. Next. Yema yo o'xshatdim yo. Mana nihoyat. Muzikani yoki men o'xshatyapman yoki minus o'sha klassikiy muzikadan olib qilingan. Hozir prosta solishtirishga, chunki menga akkordlari tanish tuyuldi-da, bu sluh ham qancha yildan beri, 15 yildan berimi muzika bilan shug'ullanadi, shuning uchun adashganimga ishonmayapman prosta hozir. Shunda tekshirib ko'rayman, aylama. Prosta akkordini o'zini bu nima plagiatlikka kirmaydi, chunki nimadan olish? Klassikadan olish, bu hech qachon plagiatlikka kirmaydi. Ya, bu g'alati ekan. Kim cholar ekan shunaqa jinni chaqil? Bamaman osh. Ya, blyad, neujeli hayotda boshqa versiyasi qolmadi boshlar bu muzikani? Akkordini o'zini. Pianino versiyasini topaylik, shunda tushunarliroq bo'ladi. Короче, nima bo'lsa ham. Давай. Zo'r qilib o'qing endi bu bitga. Mana, nihoyat o'sha kun keldi. Texnikamni ko'rsataman, butun uzday ahliga. Hozirdan uzdayapga, qora to'ng keldi. Man kirishga bakiraman, bu batligasiga. Qatorlarim yuragi nimtalaydi. Batla zurri bo'lsang ham sevgidan kuyib yotganingda yoningdan buron kabi o'taman. Qani manoni meni qiynama, manoni narsa qilsang ham qani bo'lib olmanga yetib bor, seni final finishda kutaman. Hayolingda batl MC'san, batlda pauza qilishga nima bor? Hayotingda daryosan, okeanman ishga nima bor? Rapni kelajak istamish avval nikini to'g'rilab o'qib ol. Oldinda yuristlar emas, shuning uchun hammang otda qol. Eksigida suja qo'shadi, soda chiqmagan tuvarchalar. Xudoh meni g'azabni oshiradi qanchalar. Man oh meni qancha. Ye, damashni. Bodim musiqada xabari yo'q. Idiyasidan kusallar. Soda chiqmagan tuvarchalar. Xudoh meni g'azabni oshiradi qanchalar bola. Yo. Iceberg. Ay, birinchi marta yutqizganim bu sunda degan emas, ortiqcha so'zlar menga vash kerak emas, kamber qilib qaytdi. Mana endi iceberg, negativ yozayotganlar va sharanga ma'qul. Nega repga menga diz bilan chiqdingiz, zahir? Nima ishim bor seni deb sochmadim ku zahar, mayli keltirib beray. U battle-ga rozi bo'ldi, shaxbuzga aqli yetmadi, shu joyda yeb qo'ydi. Huzur epga hurmatsizlik qilgan emasmi bu? Axir razburga chaqirib o'zi ham kelmasdi-ku. Agar kuzatmagan bo'lsang borib minordan so'ra, manimcha keltirib berdim yo seni ko'zing ko'ra. Repga menga demagan bo'lsang
degan emasmi bu axir aqli yetmadi o'sha joyda yeb qo'ydi uzrabga hurmatsizlik qilgan emasmi bu axir razburga chaqirib o'zi ham kelmasdi-ku agar kuzatmagan bo'lsang borib minordan so'ra manimcha keltirib berdim yo seni ko'zing ko'ra repga menga da shunaqa ish bo'lgan prosta bu bola kim haqida gapiryapti yozib endi men yomonmanmi sen o'ylashing bo'yicha endi men tamomanmi tilingni yeb qo'yding-u endi men ye yerbaye o'zingiz chaqiryapsizmi Yetta shaman istoyt sende buzina repka man yasama Saniki maniki uniki muniki bo'lganida buzami Behudi karlaganga keladimi alami Mayli bilganingni qil kutib turgu so'nishim Lekin uni kutganingdan kutganing yaxshi o'lishim Quyosh so'nmaguncha ishonmana manam so'nmayman Sancha osmondamidim hecha merga qo'nmayman Kimligingni bilmayman samilla ishim bo'lmaydi Bular negativ yozadi chaqirsa lekin kelmaydi Bo'ldi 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 negativ yozma negativ yozaverib Bir kun aqldim o'zma qo'lingdan kelmayaptimi Shunga alam qilyaptimi kim yaxshi yu kim yomon buni hamma bilyaptimi yeah iceberg bu bola adashmasam iceberg degan nikli bola qatnashganida oldingi nimalarda mahsullarida ham bro onalarga atalgan trek chiqaramiz degandinglar o'tkir aka bilan efirda chiqarish planda bormi rostdan da albatta albatta bor u trek yozilgan ham Ganacha nujatlarim yoqmayaptimi eshitib yeganacha bu mavsumni umidga harakatim qilaman nusaralashda o'tishimni lekin aniq bilaman hozircha musofirman vaqt topaman battlega qancha uyda jim o'tirdim chiqdim qancha ta'tilga gaplarim yig'ilib qopti uzr eshitib rostla mani tanimaysiz bari lekin hali ko'rasizlar birinchi mavsum zo'r ketgan nusaralashdan o'tib oldim mardonga tekis yozib axiresni yutib oldim ikkinchi raund ana qatnashgani dekan Desi doğru yutkazıp koydum tekstin slaviyeti bunu uzuma bildim Ozgine men simaganın doğrusunu aytama Belki bu katta hat oyun bunu sunayan bana ama Endi hareket kalama kolum neki ganike Numayla manya karış dursun kolu dinki ganike Sarılıştan utaman bunu anıq bileme Kimye karış duraman bunu sana bilmeyman Dikte fonda zapis sarılışke bolura Sarılışta utma yele bitti bitti polura Studio top olmadım bu mana ayıbım imas Yaxşılıp hareket kısım studiyem geremez Keremez keremez studiyem keremez Mani yolumda sigaret hamur futbolcu Battle bo'lganda hafsala yo Hafsala bo'lganda battle yo Vaqt bo'lganda kofiyo yo Nu kofiyo bo'lganda vaqtimiz yo bo'lganda studiyo yo Vaqtim bo'lganda kofiyo yo Kofiyo bo'lganda vaqtim yo Raqib yo nu raqib bo'lganda zaqtim yo Ozincha ferzman deb karillamagin Ko'pchilik buni hatto o'ylab ko'rmaydi Shohni qo'lidan hech narsa kelmaydi deb o'ylama Shoh agar mot bo'lsa o'yin tugaydi Bu battleda qo'limdan kelganicha tanlashaman Ishimni raqiblar bilan oxirigacha tashlashaman Battle tugagandan keyin bular bilan yarashaman Maqasasim shayton bilan birgalashib qasashaman Bir de şekli. Aa. Anıl nakip. Bir soat sarflayman bu repga minus yoqsa bas yozib ketardim yordam bermaydi reperlar kepga hayolim kelganini ishon etardim radius 21 non qoldirib ketdi ijodi nimagadir menga yoqmadi hammaga yoqqan narsa menga yoqmasa demak omad menga kulib boqmadi borim shu mana balkidan qilaman qanaqa insonligim o'zim yaxshi bilaman ijodni yo'lda boshlagan edim tanilib ketmaganimga haligacha kulaman maqsadni qo'ydim o'zimga rostdan tirik chiqardim ishonaver qasdi mashhurlikka intilib harakatim qilar edim Vatan ostonadan boshlanadi. Inson dunyoga kelishi bilan vatan oldidagi burchi hamda vazifasi u bilan birga bo'ladi. Agar bir har bir inson umri davomida vatan menga nima berdi deb emas, balki men vatanimga nima berdimmida menimcha davomi. Oxirgacha yozing Ulug'bek.
Menga bir imkon beriladi, bilar edim. Ikki marta imkonni qo'ldan boy berdim. Balki yuzga qaradim, keyin kunlar sanadim. Keyingi mavsumni kutib o'zimcha tayyorlandim. Kunlar o'tdi, oylar o'tdi, umidimni uzvordim. Umidim uzilganda keyin yana bir imkon bordi. O'zim tirab yozmadim, chunki hafsala o'ldi. Lekin qilaman qo'limdan kelganicha harakat. Axir hamma aytadi-yu, harakatda barakat. Harakat qilsang, ulug' baraka bo'lmasa-chi, oppo degan narsa sen qora bo'lib chiqsa-chi, axir doim topiladi sen nosturoq odam. Axir ijodiy o'lganda tutmaydi hech kim odam. Sen bo'lmasang boshqasi chiqoradi, birma-bir hayot davom etib turadi, o't turadi umr. Shu batlga chirmashib balantroqqa chiqib olsam Masumda ki raqiblar bil olsun. Yo. Saralash ekan, saralashga shuncha yozdim bu bola. Saralash. Bu apple pick. Acha do bio zeriki baytim anos qoldi to'satdan bu battlega man chaqiruv qog'ozini oldim evakuator mandan hukumatdan so'ragan rasbot kerak bo'lsa bu o'tmishimda malesht bo'lsa vas suzr vas azaplov yantingiz har bitta burchak har bitta viloyat zerikmadim raqiblarimni chana bu chaqiluvni andijonni markazdan uzirpinga chaqiruv bo'lsa zahar bas qulog'inga tepka Hali to'ymadim raqibga Yugurmaga qiziqroq bo'lsin yalchilo Parisir darajama nasa chaqirsa lantilo Man bor ekanmi o'zirib paytol bejirim bo'ladi Mani kimligimni so'rab o'tar injiram biladi Aytardi gaplarim qolmadi ko'p uzirib tabi to'lamachi O'zini ketdan har tomi kimdir qo'llamoqchi My name your day deyish serik alohida talaffuz Bu boshqacha bitta termin Qo'llamasa mahsuloti Lopez do Fermin Qadog'ida IKFM nomini bermaydi Shunaqa gaplar yomon ko'raman. Zararlar üçün normal ne? Aç oynattı. Adrenalinsiz. Anaka, NFC kanaka işledi diyenlerse taş o dizi. Tak bolle. Manaviyat soğutu. Tak Murat Rich. Şu battle'ını birinci raundunu görüp qo'yaylik yoqadi degan umiddaman. Так, birinchi raundda nima bo'lgan birinchi raundida? Qanaqa battle bu? Right Mind, Read Mind versus Soso Grand Beatbox Battle 2019 dan uni haqiqiy beatbox battle bo'ldi. Beatbox hamma biladimi? Read Mind versus Soso 2019 Grand Beatbox Battle Loop Station Gallery. The winner of this goes into the final. One more time. Warsaw Bullen. Make some noise. You say the turn the own. deb sana mayli hech kimni kechirmas inson bittani kechirdi mayli hamma odamlar aldiydi-ku degan g'oya qani beboshliklardan keyin ishonch degan qoya qani
Yutada shu birinchi boshlagan Monro naqa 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 bola bo'lmaysiz. U naqa nima deydi otini nima edi? Spoilerchilik u yaxshi odat emas. O, Yamach, hello bro, assalomu alaykum, xayrli kech, bo'lmasizmi aka, bo'ladigan narsa ko'raylik. Ha, aytgancha, lichka bir qarab qo'yasizda bo'shaganingizda bo'ldi, bo'ldi efirdan keyin xudo xolasa. Beatbox battle ko'raylik, hech ko'rmaganman. Если что, tushunmaganlar bo'lsa, agar mabodo beatbox nimaligini bilmaganlar bo'lsa, mana shu hamma muzikani faqat og'zida qilishyapti. Tushundingizmi? Hech qanaqa instrument hech nima ishlatgani yo'q. Faqat anaqa DJ skinimani ishlatyapti. Unda anaqa bas, beat bir balola bermaydi. Ular faqat zapis qilib oladi xolos. Atak hamma muzikani og'zida chiqaryapti. Qilib. Zeriktirib yubordi-yu, bo'lak. Man sizlar bu hozir bu hozirgi beatboxerlar nima deydi, man g'irrom deb hisoblayman bu narsani, apparatdan foydalanishdi. Man sizlarga yozi haqiqiy beatbox qo'yib beraman, prosta ko'ringlar, ko'rganlar bo'lsa kerak ham. I guess this will be battle part 2 cuz most of you folks say that she won. Ano qiz yomon. That's good, that's good. Here we go. To'g'ri qizga o'tkazib o'raylik-a. Okay. For God I live, for God I die. Madisilla. For God I live, for God I die. For God I live, for God I die. For God I live. Doimi muzlar tipa, oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa, aman xonamdaman rep yozaman tipa, va shu payt budilligim xayolni buzar tipa. Ozdan asin be. For God I die. For God I live. Mana nafasim yetmagan, ne to'ka nafasim mana faqatam yetmagan bo'lardi bunoqa narsa qilib o'tirgani. Qilib. To'g'ri psixbolnitsaga da shu bilan. Nasimbek, bum bitit bit srostan aytsam men beatbox qildim, faqat SMS tarzida jo'natdim albatta qazil. Qilish kerak edi, nasim siz bum qilib qo'yibsiz.
Bizniklar uchun meda hali yesiz u budumi. Biz bilan ancha zamonaviylashib ketgan, ancha muncha narsani tushunib tashaymiz lekin. Ye ketdim, короче, shuncha yozdim bilan. Ye, RV nima deb yozdingiz? Ko'rganim yo'q lekin. O'zim ekranda edi. Telegramdan yozib yuboring. A, Telegram'da nima tashabdi? Mana qavati nima? MP3. Так. Manimcha RVE o'zi yozgan nima minus bo'lsa kerak. Biz remiximiz. Qaysi remiximiz to'lqinlarmish. To'lqinlar uzra parvozda minusiga qilibdi-ku remix eshitdi. Nima qilmadingiz, tanimadingizmi? Qarang, oldingiga qaraganda naviklaringiz ancha o'sgan RVE, lekin nimani bilmayman, kolonkangizni basini baland qilib yuborganmisiz yoki naоборот past qilib yuborganmisiz, bilmadim-u, kiklarni slishkin baland qilib yuborgansiz, i subbasni ham baland qilib yuborgansiz. Qarang, o'za mashinada basini ko'pchilik baland qilib oladida, oddiy muzikalar nu tipa basliroq bo'lib eshitilsin deb. Endi o'shunaqa mashinaga bu muzikangizni qo'ysam, slishkim bo'lib ketadi, hali pik urib tashlaydi, qilib xuni eshitiladi. Shuning uchun basda ozgina equalizerda ishlasangiz yoki ozgina ovozini pasaytirsangiz, menimcha yaxshi bo'ladi. Ozgina shu xarakteriga distortion nomiga distortion qo'shsangiz ham bo'ladi. Yoki diablo qo'shsangiz ham bo'ladi, distortiondan yaxshiroq beradi anaqa abiom. Yangicha text style ga baho berib yuborasizmi kanaldagi? Aha. Yamach Kochavali mononi bitta ko'ringlar, ko'rganmisizlar yo'mi bilmadim, men uchun shular king beatbox dunyoda. Так, hozir LDM text us kanaliga kirib. Adesso cari. Shut up. Так. Перейти канал бормы, бля. Yo'q ekan, yozib kirar ekan biz. LDM deb yozsa bilasiz, sizning kanalingiz chiqadi. Yo, bahuya. Da, men ko'rdim, aytgancha shunaqa qiling, zo'r chiqibdi. Da, yevropeyski nimalar ham ko'p tekstlar shunaqa qilingan, da, shunaqa qiling, zo'r chiqibdi, zo'r. Yoqdi menga. Mana ko'rmaganlar bo'lsa, yangi dizaynga baho beramiz, bolalar. Hayot praktika shimolda artika doimiy muzlar tipa oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa amanch xonamda man rep yozaman tipa va shu payt butunligim xayolni uzar tipa bo'lar ekan u mana ovozini pasaytirib qo'ysa bo'lar ekan u oldingi ovozingiz sizdami istadingizda chaq plang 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 kerak basta u jonsiz qim
hayotda imillab bazda istimillab paselda yumalab dumalab sumalab. Qarang, qarang, LDM Textus to'g'ri endi tekstiga stilistika berishga harakat qilgansiz, lekin stilistikadan sizni kanalingizda demoqchiman. Sizni kanalingizda stildan ham ko'ra yuqoriroq turadigan, yuqoriroq prioritetda turadigan unsur bu tekstni oson o'qiy olish. Shuning uchun oson o'qiladigan misol, bunday qaradimi, tak nima dumalab emas, to qarab turib dumalabligini ko'radigan tekst bo'lish kerak, tushundingizmi? Shuning uchun shriftini bilmadim, bitta boshqacharoq qilasizmi, xullas o'qishga yana ham osonroq bo'lsin, udobniroq. Keyin ikkita qatordan qilmang, to'rtta qatordan qiring. To'rtta qator bo'ldi, keyingi kuplet yana to'rtta qator, to'rtta qatordan qiling, to'rtta qatordan. U vokallarga shunaqa ikkita qatordan qilsangiz bo'laveradi, lekin repga ikkita qator bo'lmaydi, chunki rep to'r qatorlab yoziladi. Chiroyli dizaynda, yoqdimi? Так, ну-ка, ямач учун шу дүниодеги борлуктеги битбокс кроли экен, көрөйлүчү. Телеспектатор, arrivato il momento di very one. Удиви меня, блядь. Tutti suoni, bandiera. Tutti suoni. La nostra musica è fatta solo con le nostre voci. Ti suoni, bandiera. Tutti suoni. La nostra musica è fatta solo con tutti, ma soprattutto facciamo del beatbox. Ah, beh. Tutta la nostra musica è tanto a cappella. Spettatori, è arrivato il momento. Adesso cari. Cantate? Ah, beh. Tutta la nostra musica è fatta solo con le nostre voci. Ti suoni, bandiera. Tutti suoni. O vas ne stilamma vopana? Prosta shu opani gapirganiga ovoziga e'tibor bering. Tutta la nostra musica è fatta solo con le nostre voci. Ti suoni, bandiera. Tutti suoni. Ok. Sizni ovozingiz bundan qalinmas, lekin. Che è fatta solo con le nostre voci. Ti suoni, bandiera. Tutti suoni. Ok. Let's go. Пока что жюри дозданмы я в хайроне. Ну-ка. Opa gapiryapti, yo bu o'g'il bola manaqa kiyimini almashtirib olgan nimadirdi. Nimadirdi shunaqa turdagilarni xullas. For you tonight. Four guys. Four voices. Let's go. Hayotiy praktika shimolda arktika doimiy muzlar tipa olti oyga umidini quyoshdan uzar tipa amanchi xonamdaman rep yozaman tipa va shu payt budilligim xayolni buzar tipa trans biseksual yo unaqa emas boshqacha edi nomi nima ham edi ha krossdresser ya'ni qarama-qarshi jinsdagi jinsi kiyimlarni kiyib yurishni ma'qul ko'radigan turi tipa shu ham endi gender ekanda endi nima qilaylik Germaniyada bor shunaqa gender. Bular o'xshatishibdi nima dedilar? Hayotiy praktika. Shimolda arktika doimiy muzlar tipa olti oyga umidini quyoshdan uzar tipa amanchi xonamdaman. Hozir tipa va shu payt budilligim xayolni buzar tipa. Rostdan ham bular nomer 1 Jadi PUBG. Crossdresser. Ana Nur Muhammad Boynazarov ham bilar ekan. Trouble.
Talk dirty to me. Bence Tupac anaka shortlarda chiqib qoldi. Bilmayman, xotirasiga shunaqa short video qilishgan ekan Tupacni. Tupac tashlas ekan o'zi, men endi bilibman. Muavashlarni to'liq eshitmaganman, lekin quloqimga ilinib qolgan, qatladadir eshitilib qolgan. Minusi. To'xtalamasligi o'sha minus qo'y. Minusi vobshe chiroyli edi ekan. Hozir endi qanaqa qilib topdim men uni, ashulasini nomini bilmasam. Tupac RIP shorts deb yozilgan. Barma ekan. Ha, mana manimcha shu. Minus yoqdi. E'tibor beringlar. Nima shu ashulasini oti? Mana qadir dilga yetib boradigan minus ekan. Nu kana qadir boshqa ashulalari menga buni yoqmaydi. Some of y'all black girls don't appreciate what we talking about. Yo. Abu legenda shulla bu Gangsta's Paradise. Yo, mana imana shu nimasi yo'qdi-da. Minusi. Endi ashullasini men to'liq eshitib ko'rmadim. Ashullasi qanaqa to'dim sudim, lekin konkretna minusi yo'qdi. All eyes on me. Hamma ko'zlar menda deganimi? Tipa hamma nazar menda. Так. All eyes on me. Nuka. Ha, mana. LDM tekstu shotdamisiz? Mana xuddi shunaqa dizaynda qo'yibdi sizlarga taqa. Ha, mana shu. Так, yo'qolib qolmasligi uchun like bosib qo'yinglar, likelarni spiskasidan topib olaman. Ну, yoqdi. Donatlarni spiskasidan joy oladi. Так, nima qilyotdik o'zi sizlar bilan? Nimaga bunga o'tib ketdim? Ha, beatbox ko'rayotdik. Так, to'xtanglar. Hayoti praktika, shimolda Arktika doimiy muzlar tipa, Oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa, amanchi xonamdaman, rep yozaman tipa, va shu payt budilligim xayolni buzar. Masharipova Minor Ovaz loyihasidagi ummonni repini aytgan bolani ko'ring, barkim siz ham qatnashishni o'ylab ko'p. Prosta g'alati shriftda yozibdi. Anaqa gulli-gulli shriftlar bo'ladiki, shuning uchun qiynalib o'qiyapman. O'ylab ko'rarsiz, vijdon qo'shig'ingizni eting. O'sha loyihada iltimos Sevara Nazarxonga yoqqan bo'lardi. Vijdon qo'shig'imizda nu sahna senzurasiga to'g'ri kelmaydigan qatorlarimiz bor. Siyosiy narsalarni gapirib bo'lmaydi nimada sahnada. Buni senzura deydi. Band yozdim, o'qing. Masharipova video ko'rayotdik. O'shuning uchun o'qimagan bo'lishim mumkin, mana o'qidim. At души yozganingiz uchun Yamachko Chevali All Eyes on Me remix aka beatboxni ko'raylik. Nasimbek karaoke da xato yozilmasligi uchun aslida kстати или статья
Ayana videoni tagidan tashayman, xohlasangiz hozir ko'ring efirda. Qanaqa videoni? Qanaqa video haqida gap ketdi? Деньги не наступили. Офигенно. А на кого воздакил дохозер? Это барберили? Ол, бля, чего воздакил до бурроста? Что на кроссдрессер шекели болле? La ragga della cumpa, sono ragga della cumpa. Ma tu parli il loro gergo? Io bazzico, c'ho un gruppo con cui facciamo queste cose. Sì? Come vi chiamate, le lasagne? Buono, lasinghi schiarò. I tour tre. Insomma, hanno delle sequenze di suoni. Ognuno di loro è uno strumento. Insomma, hanno delle sequenze di suoni. Ognuno di loro è uno suoni veri, eh? È impressionante come sembrano suoni veri, eh? Insomma, hanno delle sequenze di suoni. Io ognuno di loro è uno strumento umano. Quando lui fa il basso, quando loro due, per esempio, facevano lo strumento a fiato, se non sbaglio, qualcosa di arabo, medio orientale. Sì. È incredibile, incredibile. Anche i violini sono stati belli. Molto, molto, molto bello. Certo che viene... C'è un italiano, te l'ho? C'è da pensare, scusa, loro sono quattro. Dai, noi siamo quattro. Sì. Loro sono bravi, noi no. Cioè, dici che non potremmo farcela neanche no. Un tantara tantara. No. No. Yeah, bella ovozi o'ziga vabshe yarashmayapti. No. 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 Spero che o tuo amico se le prende, mentre che ne casta da fantastici. Mazza la vecchia col flex. E yaxshi ham Yevropa emasmiz. Shu tomoniga shukr qilinglar. Француз масма йо итальяно. Караоке видео типа рэпники. А уны LDM текст уже кое боп тикю. Уж уны таши мадет удизмы насын бейк. Овозы гэм инор вахуй. Мала вообще кутыма гэнэдэ. Ма ойлэ панки энэ у журиям канагадыр битбоксер боса. Энэ битбоксерларда конкурсы боса. Юан битбоксер боса. Ну типа алиги башы да чундырды кю. Тамаг бурум бунар сэладып. Shunda u ham menda ularga parodiya qilib shunaqa beatbox ovozda gapirdim ekan deb birinchi ishonmadim. Qiz bolalar ham beatboxer bo'lishi mumkinki, bitta qiz bola beatboxer bor edi. Nima edi ya? U ismi nima edi? Olga. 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 Olga Pianova. Olga Pianova. Esladim. Ну, битбоксер ду ям нормальный битбокс қыларды. Минуске қылынған караоке, бро. А, минуске қылынған караоке. 100 000 доллар керек ме? Hayot praktika, shimolda artika doimi muzlar tipa oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa amanchi xonamdaman rep yozaman tipa va shu payt budilligim xayolni buzar tipa. Hozir shu Olga Pianovani qo'yib beraman sizlarga. Esimga tushib qoldi. Juda ham oldin ko'rgan edim buni. Olga Pianova beatbox. Ну, четыре. Поддержите меня. Thank you.
родители меня. Ko'ryapsizmi, qizlar bo'lsa ham ovozi qalin chiqyapti, shu tipa beatbox qilib. Hayotiy praktika shimolda arktika doimiy muzlar tipa oltoyga umidini quyoshdan uzar tipa amanchi xonamda man rep yozaman tipa va shu payt budilligim xayolni buzar tipa nimaga nimaga uzqirtdan donat qilib bo'lmayapti bir tekshirib qo'ying bilmadimmi yoqudimmi yo'qmi bilmadim sayt ishlamayapti shekilli bugun